Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Naimova Zaynab Sattarovna, Samarqand davlat tibbiyot instituti ijtimoiy salomatlik, umumiy gigiyena va ekologiya kafedrasi katta o'qituvchisi. Bugungi o'qiladigan mavzuyimiz bolalar va o'smirlar gigiyenasi fanidan bo'lib, mavzu kasallanish va uning bolalar orasida yosh xususiyatlari bo'yicha tarkibi. Reja. Birinchi savol. Bolalar aholisining salomatligi. Ikkinchi, kasallanish strukturasi. Uchinchi, o'quvchilar salomatligiga muhit omillarining ta'siri. Keyingi savol. Bolalar kasallanishidagi mintaqaviy muammolar. Bolalar aholisining salomatligi individuumlar salomatligidan tashkil topib, lekin u yig'indi sifatida ham ijtimoiy gigiyena sohasidagi mutaxassislar, bolalar va o'smirlar gigiyenasi shifokorining asosiy o'rganish predmeti hisoblanadi va yangi belgilar va sifatlarga ega bo'ladi. Endi bolalarning salomatligini va o'rganilayotgan paytda individual salomatlik birinchi o'rinda turadi. Individual salomatlikni xarakterlashda uni aniqlab beradigan odamning yoki bolaning garmonik, ko'p tomonlama, yoshi o'tgan sari o'zgaradigan ehtiyojlarini qondirish imkoniyatlarini hisobga olish kerak bo'ladi. Ya'ni individual salomatlik bitta individuum uchun belgilangan salomatlik ko'rsatkichlari hisoblanadi. Jamoat salomatligini xarakterlash uchun turli yosh, turli jins guruhlarida jismoniy rivojlanishning tibbiy demografik ko'rsatkichlari, kasallanishning tibbiy statistik ko'rsatkichlari, bolalar nogironligi haqidagi ma'lumotlardan foydalaniladi. Tibbiy statistik ko'rsatkichlar bo'yicha umumiy kasalliklar, infeksion, alohida nozologik shaklli kasalliklar, vaqtinchalik mehnat qobiliyatini yo'qotish, murojaat qilish, gospitalizatsiya bo'yicha noinfeksion kasallanish ajratilishi mumkin. Bolalar va o'smirlarning kasallanish haqidagi ma'lumotlarni olish uchun albatta majburiy profilaktika, ya'ni profilaktik chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklardan bolani o'tkazgan paytda bolalar kasallanishi haqidagi ma'lumotni to'liq olish mumkin. Kasallanishni o'rganish uchun birinchi navbatda murojaatlar bo'yicha kasallanishni aniqlash. Bu ma'lum vaqt oralig'ida kasallik tufayli tibbiy yordam uchun qilingan murojaatlar yig'indisidir. Bundan tashqari tez kasallanuvchi bolalar soni hisobga olinadi. Tez kasallanadigan bolalar bular bir yil davomida 4 marta va undan ortiq kasal bo'ladigan bolalar soni. Salomatlik indeksi barcha tekshirilgan bolalar orasida yil davomida kasal bo'lmagan bolalarning nisbiy ulushi, ya'ni foizlardagi ulushi hisoblanadi. Va keyingi ko'rsatkich patologik jarohatlanish. Tekshirilganlarning umumiy soniga nisbatan surunkali kasalliklar va funksional siljishlarning foizlarda ifodalangan chastotasi baholanadi. Bolalar va o'smirlar aholisining salomat ko'rsatkichlari mamlakatdagi mintaqaning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishining u yoki bu darajasi uchun xarakteri bo'lgan o'zgarishlarning ma'lum global tendensiyasiga ega bo'ladi. Birinchidan, iqtisodiy jihatdan rivojlangan mamlakatlarda o'lim darajasining kamayishi, boshqa demografik ko'rsatkichlarning yaxshilanishi, ya'ni tug'ilish, o'sish, rivojlanishning yaxshilanishiga bo'lgan global tendensiya aniqlanmoqda. Yaqin vaqtgacha bu tendensiya bizning mamlakatlar uchun xarakterli bo'lmagan. Tarixiy planda u yaqqol ko'zga ko'rinadi. Hozirgi paytda bizning mamlakatimizda ham iqtisodiy jihatdan rivojlangan mamlakatlardagi qarab o'lim darajasining kamayishi, bolalar o'smirlarning jismoniy rivojlanishining yaxshilanishi ko'rsatkichlari global tendensiyalardan bittasi hisoblanadi. Ikkinchi tendensiya turli ijtimoiy guruhlar salomatlik ko'rsatkichlarining ijtimoiy bir xilligi, ya'ni aholining tibbiy ta'minlash davlat tizimining faoliyati tufayli kelib chiqqan mamlakat sog'liqni saqlash tizimining rivojlanishi salomatlik ko'rsatkichlarini bir xillikka olib kelyapti. Aholining turli qatlamlarida hayot darajasining
ma'lum bir bosqichda yaqinlashtirishi, tibbiy xizmatning yaxshilanishi, bolalar va o'smirlar salomatligini o'rganishda yaqqol ko'zga ko'rinib turibdi. Masalan, qishloq bilan shahar orasidagi tafovutni kamayishi, bu ham kasalliklarni kamayishiga olib kelyapti. Uchinchi tendensiya aholi salomatligi rivojlanishida infeksion kasalliklarning kamayishi. Infeksion kasalliklarning kamayishi, ya'ni respublikamizda bolalarning emlashning yuqori kamrovligi natijasida bu infeksiyalar tez templarda sporadik holatlarda qisqarmoqda. Mana shu 3 global tendensiya shuni yaqqol ko'rsatib beryaptiki, aholining salomatligi sezilarli darajada mamlakatning, mintaqaning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishi bilan aniqlanadi. Xulosa qilib aytganda, aholining salomatligi aholining ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish bilan bog'liq ravishda yaxshi tomonga o'zgarib bormoqda. Bolalar va o'smirlarning salomatlik ko'rsatkichlarini rivojlanishini bilish uchun shifokorlar, pedagoglar, ota-onalarga sodir bo'layotgan o'zgarishlarning tibbiy ijtimoiy mazmunini to'g'ri tushunishiga, kasalliklar profilaktikasi va bolalar o'smirlar salomatligini muhofaza qilishning asosiy yo'nalishlarini aniqlab berishga imkon beradi. Rivojlanishdagi kritik holatlar ham mavjud. Ya'ni kattalardan farqli ravishda bolalarga ko'pgina holatlarda kasalliklarni imitatsiya qiluvchi, lekin ulardan keskin farq qiluvchi o'ziga xos bo'lgan holatlarning ko'rish mumkin. Ya'ni ularning kasalliklari farqi shundaki, fiziologik o'sish va rivojlanish jarayonining o'zi yagona sabab bo'lib, bu holatlarni kechishi ijobiy hisoblanadi va davolashsiz sog'ayib ketish bilan yakunlanadi. O'sish rivojlanishda patologik siljishlar ham bo'lib, bu patologik siljishlarning shakllanish jarayonlari o'zaro bog'liqlik, ya'ni kasallanishni, salomatlikning boshqa parametrlari, ya'ni jismoniy rivojlanish bilan birga parallel ravishda ko'rib chiqish va baholash uchun zarurat tug'diradi. Yosh bolalar ustidan o'tkazilgan tekshiruv shuni ko'rsatadiki, maktabgacha va maktab yoshidagi bolalarda birinchi, ikkinchi salomatligiga guruhga kiradigan bolalarning soni kamayib bormoqda va uchinchi sog'lomlik guruhiga kiradigan bolalar soni oshib bormoqda. Sizlar yaxshi bilasizlar, birinchi sog'lomlik guruhiga kirgan bolalar mutlaqo sog'lom bolalar, ikkinchi sog'lomlik guruhidagi bolalar sog'lom, surunkali kasalliklar bo'lmagan, lekin tez kasallanadigan, o'sish rivojlanishi past bo'lgan bolalar ikkinchi sog'lomlikka kiradi. Uchinchi sog'lomlik guruhidagi bolalar, bular surunkali kasalliklari bor bo'lgan bolalar. Hozir aytganimizdek, birinchi, ikkinchi gruppadan bolalar uchinchi sog'lomlik gruppaga o'tishi ko'paymoqda. Bu degani tashqi muhit omillarining, ekologik omillarning bolalar sog'lomligiga ta'sirini ko'rsatadi. Umumiy qonuniyatda shu namoyon bo'lyaptiki, bolalar yil davomida kasalliklar soni asta-sekin kamayib boryapti. Ya'ni bu asosiy organ va sistemalarning rivojlanishi sari hayot sharoitiga bolalar moslashib borishini ko'rsatyapti. Bolalarning ko'pchilik qismida 30-40%, 50% atrofida yil davomida bitta ikkita kasallik aniqlanadi. Lekin 4 marta va undan ko'proq kasallikka ega bo'lgan bolalarning soni, ya'ni tez kasallanadigan bolalar soni 12-30% tashkil qilmoqda. Agar shu holatga e'tibor berilmasa, bu bolalar sog'lomligi 3-sog'lomlik guruhiga o'tishi mumkin. Shuning uchun buni alohida e'tibor berib, 2-sog'lomlik guruhidagi bolalarni nazorat ostiga olib, ularni chiniqtirish, sog'lomlashtirish chora-tadbirlarini olib borish shart. Maktabgacha bo'lgan yoshdagi surunkali kasalliklar patologiyasining kelib chiqishida bu bolalarning 14%da lor a'zolarining kasalliklari, surunkali tanzilit kasalliklari, murtaklarning, ya'ni bodomsimon bezning 3-darajadagi gipertrofiyasi, 2-3 darajadagi adenoidlar, suyak muskul sistemasi kasalliklari, ya'ni yassi oyoqlilik, teri kasalliklarida neyrodermit, siydik tanosil a'zolari kasalliklariga ega bo'lyapti bular. Maktab yoshidagi bolalar uchun nevrozlar, siydik ajratish, yurak qon tomir
kasalliklari, yana vegatotomir distoniyasi, lor a'zolari kasalliklari, surunkali tanzili, sinusitlar, ko'rishning o'rta va yuqori miopiya, surunkali kasalliklarning bo'lishi ko'rinib turibdi. O'zbekistonlik 7 yoshdan 14 yoshgacha bo'lgan bolalarda tibbiy ko'riklarda aniqlangan qomat buzilishlari chastotasi 1000 nafar bolalarda 14 dan 30%gacha kuzatilmoqda. Yosh jinsga oid kasalliklarni aniqlashda qiz bolalarda 9-11 yoshda, o'g'il bolalarda esa 13-14 yoshda, 16 yoshda kasalliklar ko'p miqdorda ro'yxatga olinyapti. Va bu kasallik ichida tayanch harakat apparati buzilishlari, sakllarning buzilishi, qanotsimon kuraklar, bukurlik, skolioz, oyoqlarning O shaklida, X shaklida ko'rinishlari tekshiruvda namoyon bo'lyapti. Kasalliklar strukturasini bilishdan maqsad bolalar va o'smirlar muassasalarida sanitar gigiyenik va davolash profilaktik chora-tadbirlarni to'g'ri rejalashtirish uchun zarur. Bolalar va o'smirlar yoshidagi kasalliklarni ranglar bo'yicha taqsimlash shuni ko'rsatadiki, birinchi navbatda, birinchi o'rinda nafas yo'l a'zolari kasalliklari turibdi. Maktabgacha yoshdagi bolalarda esa infeksion, allergik kasalliklar, ovqat hazm qilish a'zolari kasalliklari ham keng tarqalgan. Yosh o'tgan sari kasallanish strukturasining sezilarli o'zgarishi kuzatilmoqda. Ikkinchi o'rinda baxtsiz hodisalar, zaharlanishlar, travmalar kelyapti. Uchinchi o'rinda ovqat hazm qilish a'zolari va sezgi a'zolari kasalliklari egallaydi. Kasallanish strukturasi hamma bolalar va o'smirlar muassasalarida bir xil emas, chunki u turli omillarga, yilning fasllariga ham bog'liq bo'lyapti. Umumiy kasallik darajasi va uning strukturasi o'tgan sari 10 yilliklar davomida dinamikasi o'zgarib bormoqda. Bolalar kasallanishidagi mintaqaviy muammolar nimadan iborat? Suv muammosining o'ziga xosliklari, ya'ni sifatli ichimlik suvining kamayishi, suv tarkibida har xil zararli moddalarning ko'payishi ham kasallikning kelib chiqishiga sabab bo'lyapti. O'simliklarni himoya qilish vositalaridan keng foydalanish, ya'ni pestitsidlardan ko'p foydalanish ham atrof muhitni ifloslanishiga olib kelyapti. Bu esa ovqat orqali, suv orqali bolalar organizmiga tushib, bolalar orasida kasalliklarning ko'payishiga olib kelyapti. Mintaqaning ekologiya, gigiyenik sharoitlari ham kasalliklar kelib chiqmoqda. Bu yuqorida aytib o'tganimizdek, atrof muhitning ifloslanishi, zavod fabrikalar bilan chiqilayotgan chiqindilarning havoga berilishi natijasida yuqori nafas yo'llari, oshqozon ichak yo'llari kasalliklarining ko'payishiga olib kelyapti. Bolalar salomatligining mintaqaviy muammolaridan bittasi bu ekopatologiyalar. Ekopatologiyalar ekologik muhit bilan bog'liq. Ma'lum bir mintaqada ko'p uchraydigan kasalliklar. Ekopatologiyalardan bittasi bu tish kasalliklari, karies, fluorozning ko'payishi yoki ayrim hududlarda ovqat tarkibidagi sifatli oqsillarning kam bo'lishi, oqsil tarkibidagi aminokislotalarning kam bo'lishi natijasida kelib chiqadigan kvasharkor, alimentar distrofiya bu ekopatologiyalar turiga kiradi yoki mintaqaviy ma'lum bir hududlarda, ya'ni endi rivojlanib kelayotgan Afrika mamlakatlarida ko'p uchrashidan dalolat beradi. Ko'p uchraydigan va ahamiyatga ega bo'lgan ekologik zararliklar bular quyidagilar: reproduktiv funksiya va yangi tug'ilgan chaqaloqlar patologiyalari, nafas a'zolarining surunkali nospesifik kasalliklari, allergik va autoimmun kasalliklar, o'sma kasalliklari, qon kasalliklar, yurak qon tomir, siydik tanosil sistemasi va kasb kasalliklari hisoblanadi. Bola rivojlanishining kritik davrlarida, ya'ni qaysi yoshda eng ko'p kasalliklar uchraydigan davri, ya'ni yangi tug'ilgan chaqaloqlik davrida, hayotining 3 oydan 6 oygacha bo'lgan davrida, 2 yoshdan 4 yoshgacha bo'lgan davr, 5 yoshdan 6 va 12 yoshdan 15 yoshga bo'lgan davrda kasalliklarning rivojlanishi kritik davrlari hisoblanadi. O'quvchilarning salomatligiga ta'sir etuvchi omillar bu joyning iqlimga bog'liq, o'ziga xosligi, ya'ni issiq iqlim, sovuq iqlim sharoitida
yuqori nafas yo'llari kasalliklari, yallig'lanishlarning ko'payishi, issiq iqlim sharoitida ovqatdan zaharlanishlar, buyrak tosh kasalligining ko'payishi, atmosfera havosining ifloslanishi bilan bog'liq, ya'ni havoning denaturatsiyasi uchraganligi natijasida kasalliklarni, ya'ni yuqori nafas kasalliklari, allergik kasalliklarning ko'p kelib chiqishi, undan tashqari qoniqarsiz sanitar gigiyenik sharoitlar, ya'ni maktab binolar sig'imining ortib ketishi, 2 smenali mashg'ulotlar, o'quv xonalarining yetarli bo'lmaganligi, yomon yashash sharoitlari bu ham kasalliklarning kelib chiqishiga olib keladi. Ya'ni maktab kasalliklarida miopiyaning kelib chiqishiga sabab bo'ladi, skolioz, kurraklar asimetriyasi, yelkalar asimetriyasiga olib kelishi mumkin. Yo'inki oiladagi hayotning past moddiy darajasi, ya'ni bu finansi, ya'ni pul bilan, mablag' bilan bog'liq, iqtisod bilan bog'liq bo'lishi, oilada yetarli bo'lmagan iqtisod bo'lgandan ovqatlanishning pastligi, uyda hammom, basseyn yoki issiq suvning yo'qligi, bular ham sog'lomlik holatiga yoki kasallik kelib chiqishiga ta'sir etadi. Onalarning ishda ko'p bandligi, onalar doimo ishda bo'lganligi uchun bolalarga e'tibor qilmaganligi, ovqatlanishni to'g'ri yo'lga qo'yilmasligi, bu ham bolalarning salomatligiga ta'sir etadi. Maktabgacha yoshdagi bolalarda boshlang'ich sinfda uzaytirilgan gruppalarda qatnashish ham, kun bo'yi bolalar uzaytirilgan guruhlarga qatnab, u yerda sharoitlarning yo'qligi yoki boshlang'ich sinflardan ko'p mashg'ulot, yuklamaning ko'pligi, ota-onalar tomonidan alkogolning iste'mol qilinishi, o'quvchilar uchun o'quv yuklamasining kattaligi, kun tartibiga rioya qilmaslik va doimiy uyquga to'ymaslik bu bolalarning salomatligiga ta'sir etuvchi asosiy omillar hisoblanadi. Ekologik omillardan bolalarda yetakchi ahamiyatga bo'lgan, ya'ni 30% gacha atrof muhit bolalar salomatligiga ta'sir etadi. Ya'ni maktab ichi muhiti aytib o'tdik, boshlang'ich sinfda kasallanish 12%, maktab tamomlayotganda esa 20% belgilaydi. Demak, bu 2 barobarga o'xshayapti. O'sha maktabdagi salbiy muhitning ta'siri. Ya'ni maktablarda o'quvchilar sonining ko'pligi, sinf xonalarining me'yoriy ko'rsatkichlarga mos kelmasligi, ya'ni harorat, yoritilganlik ko'rsatkichlarining pastligi, buni ham hisobga olinadi. Ijtimoiy gigiyenik omillardan maktabga 27%, uni esa tugatayotganda 13% belgilab beradi. Ya'ni ijtimoiy gigiyenik omillar maktabga kelgan paytda bolalar shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilmasa, maktabni tugatish paytida shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilishni o'rganib, bu 13% ga kamayadi. Xulosa qilib aytganda, bolalarning salomatligini saqlash, kasalliklarni oldini olishda albatta olib boriladigan davolash profilaktik chora-tadbirlari, sanitar-gigiyenik chora-tadbirlar hammasi kompleks ravishda ijobiy ta'sir etadi. Shuning uchun yuqorida aytib o'tilgan kasallanish strukturasi, chora-tadbirlarni bilib amaliyotga qo'llash kasalliklarning kamayishiga olib keladi va bolalar bilan birgalikda birlamchi profilaktika olib borish alohida kasb etadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.